Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Demak, Jizzax viloyati Jizzax shahridamiz. Bu yer O'zbekistonda davlat rahbari bo'lib faoliyat yuritgan va juda ko'pchilik yaxshi biladigan Sharof Rashidov ona yurti hisoblanadi va shundan kelib chiqqan holatda bu yerda Sharof Rashidov faoliyatiga oid bo'lgan muzey bor. Hozir kirib tanishib chiqishga harakat qilamiz. Sharof Rashidov haqida bilmaganligi aytadigan bo'lsak, biz kunda kunora foydalanadigan shu Toshkentdagi Toshkent metrosi va Zomin sanatoriyasi, Zomin suv ombori va boshqa O'zbekistondagi ko'plab inshootlarni qurilishida bu odam bosh bo'lgan. 59-yildan 83-yilgacha O'zbekistonni birinchi rahbari, davlat rahbari sifatida faoliyat yuritgan va o'sha paytdagi SSR davrida O'zbekistonda ko'plab qurilishlarni, islohotlarni amalga oshirishiga bosh-qosh bo'lgan odam hisoblanadi. Bilmaganlar uchun ma'lumot tariqasida aytyapmiz. Hozir ichkariga kirsak, qo'shimcha ko'proq ma'lumotlarni bilib olishga harakat qilamiz. Hozir, demak, orqada vagon bor, o'sha vafot etgan vagonlar, o'shani borib o'tib ko'ramiz. Mana shu vagon aynan o'sha paytdagi davlat rahbari, birinchi raqamli O'zbekistonni rahbari bo'lgan Sharof Rashidovning xizmat vagoni bo'lgan poyezdda va mana shu vagonda bu odam viloyatlarga tashrif buyurgan. Maxsus vagon bu. Maxsus vagon. Maxsus viloyatlarga bo'lsa shunda bo'lganlar. Kiyim kecha edishava hammasi shu vagonda bo'lgan. Hozir poyezd yuradiganlar ham bor. Samolyot yuradiganlar ham bor, avtobus yuradiganlar ham bor. Mana yaqinda Singapur avtobusini ko'rdik-ku. Ha. Singapur poyezdi ham, Afrosiyo poyezdi Samarqandga borganlarni ko'rdik. Aslida sizga ancha oldin boshlab bergan ekan. Ha, shunaqa. Ey, rahmat. Mana. Mana kirib kelgandan o'zi seziladi, bu haqiqatda maxsus ishlov berilgan poyezd ekanligini. Mana shu konditsioner bormi? Ha, konditsioner. Konditsioner yangi albatta, lekin u paytda konditsioner bo'lmagan. Bu muzey bo'lganligi uchun qo'yilgan. Demak, mana Sharof Rashidov o'zlari kiygan kiyimlari, hatto o'sha rasmlardagi kostyum shim, diplomat, bu yerda mana televizor va buni o'tirib choy ichib tamaddi qiladigan joylari. Hidi ham o'sha paytda hidi. Xuddi shunaqa, o'sha paytda hidi, mana juda e'tibor berdingiz. Bu yoqqa tashrif buyuradigan, o'sha tashrifchilar agar keladigan bo'lsangiz, kirib ko'rsanglar, mana shunaqa mana shu xitni ham his qilasizlar. Mana shu yerda o'tirib safar davomidagi yig'ilish o'tkazganlar. Bu yerda bu vagon ichida necha kishi xizmat qilgan? Vagon ichida ikkita xizmatchi. Ikkita xizmatchi bo'lgan. Provodnik bo'lgan, bitta povar bo'lgan. Yaxshi. Lekin xonalarni ko'ramiz mana. Mana bu mana. Maxsus dam oladigan xonalar. Mana maxsus dam oladigan xonalari, demak bu yerda yotib dam olganlar, dam olganlar, plyajlari, shlyapalari, sportiv. Bu original bular hammasi. Bu haqiqiy. Bu o'xshatilmagan. Mana men bitta o'tirib ish qilaman. Mashina kabinetlaridagi anjonda. Anjonlar. Mana o'tirib qarayman. Bu yerda mana ko'rishimiz mumkin vanna, hojatxona, rakvina alohida qilingan. Ya'ni bitta kupe to'liq dam olib ishga imkon beradigan holatda bo'lgan. O'sha payt stilida to'ppa-to'g'ri. San texnikasiga umid qo'yib qo'yasiz. O'zini Sharof Rashidovni axonalari. Ha, mana bu qo'riqchilari bo'lgan. Qo'riqchilar, tansoqchi deymiz o'zbek tilida. Mana shu yerda dam olganlar. Bu kishi vafot etib ketganlar? Yo'q, hozir hayotmi? Hayotmi? Toshkentdalar. Bir videolarni ko'rgan edim. O'sha qanaqa jarayon bo'lganligi, Sharof Rashidov rosa kamtar, sodda inson bo'lganlarini shu kishi gapirib berganlarini videosini ko'rgan edim. Ismlarini bering. Sadirbek. Shaxsiy tansoqchi sifatida faoliyat yuritgan. Sharof Rashidov tansoqchisi YouTube'gacha chiqaradi. Bor, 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 mana YouTube'da ham bor. Midiklarini xonasi. O'sha davrdagi davina o'lchagichlar, shpritslar. Kichkinagina xonacha bo'lsa ham, lekin midik xonasi. Bu tashrif rahbarlari qaysi viloyatlarga bo'lganlardi? Bular hamroh bo'lgan. Hamroh bo'lgan. Vazirlar bilan yurgan bo'lishi mumkin. Vazirlar shu joyda ketishdi. Chunki Toshkentdan borilgan viloyatlardagi o'sha jarayonlarni kuzatish, boshqa qilish ma'nosida mana shu yerda birga hamroh bo'lib yotib dam olib ketishgan. Mana bu yerda Rashidovning mana bu kuchnalari. O'sha davrda ishlatilgan idishlar, choyniklar, piyolalar, mana radiofonlar, mana kastrulkalar, mantiqozalar. Mana hammasi
Rashid deb turib, farzandlari Sarvar Rashid bor bu. Tomondan saqlab qolingan. 2017-yil muzey vagon keltirilganda olib kelindi. Bu vagon qatdan bir joyda yotgan edi. Keyin olib kelindi. 2017-yilgacha bu is vagonlari Toshkentdagi temir yo'llar muzeyida turgan. Toshkentdan Jizzaxgacha temir relsda kelgan. Keyin relsdan Toshkent Jizzaxga kelib tushgandan keyin vokzaldan baqirib Shalakmon olib keldi. 2017-yilda bu yoqqa olib kelindi. Bu kelindi. Bu zaqaradi. Mana provodnik xonasi va kiyimlari shunday. Shunaqa. Joy bo'yi tashkillashtirib o'rganib turgan provodnik bo'lgan. Sayyora Rashidova deb aytib o'tdilar. Sayyora Rashidova Rashidov qizlari hisoblanadi O'zbekistonda. Ancha payt o'sha siyosiy faoliyat bilan shug'ullanganlar. Eng asosiysi Ombudsman uzoq vaqt Ombudsman rahbar sifatida faoliyat yuritganlar. Bitta ko'rsatib beradimi? Keling, mana buni ham bitta ko'rsatamiz. Mana. Mana provodnikka boshqaruv qismi. Mana bitta mana hojatxona bu. Endi bu xizmatchilar, xizmatchilar uchun. Xizmatchilar. Oddiy xizmatchilar hojatxonalari mana. Pavar. Lekin ishlanish sifati nuqtai nazardan o'sha davr uchun ham bu ancha yaxshi xizmat ko'rsatadigan bo'lgan. Bu narsa kiyim javonlar shekilli. Mana shkoplar, kiyimlar narsalar taxlanadigan bo'lgan mana. Aha, idish tovonlar shetda turgan. Mana shunaqa qilib, mana shu xizmat maxsus vagonida maxsus vagonlari butun O'zbekiston bo'ylab Xorazmdan qaytishlarda ham suvni tahlikalar marosimlar shu yerda bo'lgan. Ha. Endi shuni alohida vagonda yuraylar to'xtaganda. Ha, ana mana shu joyga yetib ketamiz. Ya'ni mana shu xizmat vagoni vazifasi Xorazmdan qaytayotgan paytda olamdan o'tgan. Yurak xuruji bilan olamdan o'tgan. Aytishlaricha o'sha olamdan o'tish jarayonlar aynan mana shu divanda bo'lgan ishlar. Ya'ni aynan mana shu divan bu asl original shu yerda olamdan vafot etganlar, olamdan o'tganlar deb aytishadi. 1983 yil 23 oktyabrda olamdan o'tgan, 3 noyabrda dafn etilgan. Toshkent shahrida. Shunaqa. Kelib ko'rsanglar, yana bu o'sha davrni bir his qilish uchun juda ham yaxshi bir imkoniyat bo'ladi. Qisqagina videoyimizni shu bilan yakunlashga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zbekiston bo'ylab sayohat davom etadi. Rahmat.